Yo'q, e? Shu darajadami? Sherlar FM. O'zingiz o'zingiz sog'inasizmi? Hm? Sog'inish ham bormi? O'zingizga o'zingiz telefon ham qilib turasizmi hol ahvol so'rab? Egoist. Sherlar FMdan. O'qiymizmi? Men o'zimni sevaman. Menga o'zim muhimroq. O'zim uchun telbaman, o'zim o'zimga mushtoq. Men o'zimni sevaman, alam chekish menga emas. Qayda qayg'u ustundir, u yerdagi men emas. Men o'zimni sevaman, menga bo'lsin shirin so'z. Menga hech gard yuqmasin, menga hech tegmasin ko'z. Men o'zimni sevaman, o'zim o'zimdan jo'shib. Sevgi haqida aytsam, o'zimga aytay qo'shiq. Men o'zimni sevaman, hazil aytar ham so'zim. Qunt bilan tinglovchi ham, xandon kular ham o'zim. Men o'zimni sevaman, hamma kimgadir oshiq. Men o'zimga telbaman, o'zimga o'zim ma'shuq. Yoqdi, zo'r. Egoizmni nima deydi? Kulminatsiyasiga erishibsiz, молодец. Bu ham hammasiga emas.